Alo. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Shahnozaxon opa, siz bilan bog'landikmi? Ha. Salomatmisiz? Ahvollaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Biz sizga ayni damda "Dilimdagi maktubim" loyihasi bilan qo'ng'iroq qilmoqdamiz. Boshlovchi Surayyo bo'laman. Rahmat. Tuzukmisiz, ishlayapsizmi, charchamang? Rahmat. Bugun tug'ilgan kuningiz munosabati bilan yetkazilishi kerak bo'lgan tabrik xatimiz bor. Nima deb o'ylaysiz? Ushbu tabriknomani sizga yaqinlaringizdan kim yo'llayotgan bo'lishi mumkin? Bilmadim endi. Ushbu Akalarim, tabriknomani jiyanlarimdir. Ular ko'pchilik, qaysi biriligini bilmadim. Ushbu tabriknomani sizga akangiz Davronbek aka, jiyanlaringiz Muhammad Diyor, Muharramoy, Abdulbori, barcha yaqinlaringiz va oila a'zolaringiz nomidan mehribon kelinoyingiz Mavludaxon opa yo'llayaptilar. Rahmat. Rahmat katta. Agar ruxsat bersangiz, ular yo'llayotgan dilozxonlarni o'qib eshittirsam maylimi? Mayli. Assalomu alaykum, mening go'zal singiljonim. Bugungi tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Sizga avvalambor sog'lik, salomatlik tilayman. Meni va barcha yaqinlarimiz baxtiga doimo sog' bo'lib yuring. Nurgizligim, qadrligim singiljonim. Garchi o'zingizga ko'p aytmasam-da, men sizni judayam yaxshi ko'raman. Baxtimizga har doim sog' va salomat bo'lib yuring. Mehribonim, agar sizni bilib bilmay xafa qilib qo'ygan bo'lsam, meni kechiring. Agar vaqtida hayot yo'llarida yelkadosh bo'lolmagan bo'lsam, mendan ranjimang. Siz mening sabrligimsiz, qadrligimsiz, o'zimning chiroyligimsiz. Har doim Allohimning panohida bo'ling. Hamisha shunday go'zal, mehribon bo'lib, baxtimizga quvnab quvonib yashang. Baxtimga har doim sog' va salomat bo'ling. Singiljonim, ilohim Allohim sizga ikki dunyoning sog' va saodati, rohatu farog'atini bersin. Kelajakda Baytullohlarga bir necha marotaba borishlik, Allohimning uylarida qayta va qayta namoz o'qishlik nasibi ro'z aylasin. Singiljon, men sizni judayam yaxshi ko'raman, dunyolarcha yaxshi ko'raman. Rahmat. Qalbingiz hayotbaxsh nurlarga to'lsin. Umr yo'llaringiz gullarga to'lsin. Sizni tark etmasin mudom baxt omad. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Dunyoda dard ko'rmang, hech vaqt, hech qachon. Oshufta qalbingiz to'ymasin armon. Bor bo'ling, sog' bo'ling doim qadrdon. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Shodlik, quvonchlarga bo'ling hamxona. Baxt sizga bir umr bo'lsin koshona. Umringiz har kuni bo'lsin shodiyona. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin deya ushbu ajoyib she'rni ham taqdim etishimizni so'rab qolganlar. Rahmat. Rahmat katta. Opajonim, agar o'z yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz va mehribon kelinoyingizga yo'llamoqchi bo'lgan dilsuxonlaringiz bo'lsa, marhamat. Rahmat katta. Tani joni sog' bo'lsin, akam bilan qo'sha qarisin iloyim. Farzandlarini rohatini ko'rishsin. Iloyim. Ay, akam bilan qo'sha qarib, Allohning baytlariga borib, birga birga yurishga nasib qilsin iloyim. Farzandlarini to'g'rida o'tirsin, to'ylar qilsin, yaxshi kelinlar olsin, mehnatlarini rohatini ko'rsin, baxtimga hamisha sog' salomat bo'lishsin. Rahmat. Opajon, yana bir bor sizni Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ummat bo'lgan kuningiz bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Ilohim umringiz uzoq, rizqingiz baland bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, rahmat sizlarga ham, yaxshi ishlanglar. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davr Do'stu yorlar davraga sizni chorlar, ko'zlarda mehr porlar, bayram muborak. Ey shirin shakar bolalar, aziz ota onalar, biz sizga parvonalar, bayram muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, Bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, Qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang, tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak.